Assalomu alaykum, sizlar bilan Mansur Ishliyev va bugungi videomiz Amerika vizasini boshqa davlatdan turib olish yoki O'zbekistondan turib olish haqida bo'ladi. Azizlar, vaqtingizni ko'p olmayman. Chunki o'zim ham bugun va'da bergan uchun bugun video olishga qaror qildim. Hozir soat 3 bo'ldi, yarim kechasi yozmoqman, chunki men va'da berib qo'ydim sizlarga. Azizlar, Amerika vizasini olish uchun eng birinchi qiladigan narsangiz siz o'sha qaysi davlatdasiz, o'sha davlatda Amerika posolstvosi qayerdaligini birinchi aniqlaysiz. Keyin siz dokumentlarni yurishingiz kerak. Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya, boshqa yer. Siz dokumentlarni yurgan bo'lishingiz kerak. Keyingisi o'sha narsaga ko'proq tayyorlanishingiz kerak. Sizni mana videom ko'rgandan keyin ertaga o'zi bo'ldi ketdiman deb posolstvoga borish kerak emas. Siz yaxshi tayyorlanishingiz kerak. Chunki O'zbekistondan kirish posolstvoga 160 dollar, boshqa davlatdan kirish 180 dollar. Siz 180 dollaringizni riskavat qilasiz. 180 dollar prosa havoga uchib ketmasligi uchun siz yaxshi avval tayyorlanishingiz kerak. Hayajon bo'lmaslik kerak sizlar. Hayajoningizni uyga qoldirib, hayajonsiz borasiz. Chunki posolstvoda o'tiradiganlar juda ham psixolog bo'lib ketgan. Siz u menga o'xshaganlarni bir kunda 200-300 tasini ko'radi. Endi ular juda ham odamni ko'ziga qarab bilishadi uje niyatini. Uje uchun siz qancha spokoyno bo'lsangiz, shuncha viza olishga imkoniyatingiz borday. Azizlar qaranglar, chetda yuribsiz masalan, mana videomni hozir baribir chetda yurganlar ko'proq ko'radi. Chetda yuribsiz, dokumentlarni yuribsiz. İş joyingiz agar yaxshiroq ishlasangiz, masalan, restoranda ishlasangiz, yo bir yerda ishlasangiz, shunaqa joyda ishlasangiz agar dokumentlaringiz. İş joyidan bir spravka olasiz. Bu so'rashi mumkin bo'lgan narsalar. Balki vaqt so'ramasligi ham mumkin. İş joyingizdan spravka olasiz. Keyin rasm deyilgan rasm olasiz, ikkita rasm. Razmiri 3 ga 4 men va yana qanaqa dokumentlar kerakligi haqida yana video qilaman. Rasmingizga iloji bo'lsa, yuz kulib tursin. Kulib turgan rasmingiz bo'lsa, chunki amerikaliklar yaxshi ko'radi kulib turganini. Keyin internetda profilingizda o'zi Amerikaga shunaqa aytilganki, internetda profil bo'lsa, uni ham tekshiradi. Sizni ism familiyangizni yozasiz, tekshiradi. Profilingizga faqat yozib qo'ymaysiz, men Amerikaga kirmoqman, pasportga kirmoqman yoki ozodlik haykalining rasmi bilan olib tashlaysiz. Chunki sizga Amerikaga borish nima deydi, kerak emas. Siz prosta turist bo'lib bormoqchisiz, turistik viza kerak sizga. Siz prosta ko'rmoqchisiz Amerika, siz yashamoqchi emassiz, yoki ishlamoqchi emassiz, sizga kerak emas Amerika. Viza bermagan taqdirda ham siz xafa bo'lmaysiz. Siz mana shunaqa darajaga borishingiz kerak. Viza ololmasangiz ham siz u yerdan xursand bo'lib chiqishingiz kerakki, xo'p, bo'pti, mayli, ololmadim, ololmadim deb. Keyin kiyim-kechak masalasiga. Kiyim-kechagingiz kostyum, bro, galstuk emas. Siz ishingiz o'sha anketaga baribir to'ldiriladi yoki o'zingiz masalan qatta ishlashingiz aytasiz, o'sha ishingizga mosroq kiyining. Kostyum, bro, galstuk har safar ham yordam beravermaydi azizlar. Maqsadingiz aniq bo'lishi kerak. Nima maqsad? Maqsad prosta turist, men ko'rmoqchiman. Amerikani ko'rmoqchiman. Ikkita o'sha shahrini aytasiz, New York, Washington, Miami deb aytasiz. Keyin posolstvoga kirgan paytingizda sizlar savolga faqat javob berasiz. Pasol sizdan so'radimi? Ismingiz nima deb? Siz faqat ismingizni ayting yoki pasol sizdan familiyangiz nima deb so'radimi? Siz familiyangizni ayting. Boshqa savol yo'q. Ha, yo'q. Bo'ldi. Ular shuni yaxshi ko'rishadi. Ko'pchilik pasolstvoga kirgandan keyin to'g'ri hayajon bo'lsa-da, hammaga ham hayajon bor, lekin siz shunaqa qiling, iloji bo'lsa 4-5 ta tabletka ichib oling, spokoyt qiladigan odamni spokoyt qiladigan tabletka ichib oling. Spokoyno bo'lib, aytgan savolga javob. Isming nima? Faloncha. Qayerda ishlaysan? Mana shu. Keyin pasol sizga o'ylamagan joyingizdan savol berib qolishi mumkin, lekin pasolda birinchi bo'lib beradigan narsa Amerikaga borishingizdan maqsadingiz nima? Nima maqsadda borasiz deydi. Eng birinchi bo'lib beriladigan juda ham bir 95% mana shu savolni birinchi bo'lib beradigan savoli mana shu. Ikkinchisi qancha vaqt bo'lasiz deydi Amerikada. Unga ham siz aniq javob berishingiz kerak. Keyin qaysi shahrida yashaysiz deydi. Siz aniq qilib aytishingiz kerak. Har bitta savolga aniq qilib javob bersangiz, o'zi sizga pasport 2 yo 3 ta, eng ko'pi 4 ta, bo'lmasa 3 ta savol bilan cheklanadi. Shuning uchun 3 ta savolga siz aniq qilib javob berishingiz kerak, hayajon bo'lmasligi kerak, yaxshi tayyorlanishingiz kerak azizlar. Qo'rqmang, siz birovlarning gapiga ishonmang. Ko'pchilik aytadi, ay, baribir viza ololmaysan Amerikaga deydi, lekin o'sha odamni o'zi kirmagan yoki kirgan bo'lsa ham bir nimada xato qilsa, baribir ololmaysan, 180 dollar sanga jalka ketadi deyishi mumkin, lekin qaytam bilasiz, balkim olishingiz ham mumkindir. O'sha uchun hech kimning gapiga quloq solmaysiz. Bu sizni hayotingiz, siz bormoqchimisiz Amerikaga, marhamat. Yaxshi tayyorlaning faqat. Xudo xohlasa olasiz. Hozir biz O'zbekiston farzandimiz, biz mustaqil yurt farzandimiz. Bizning yurtimiz Afrika, Hindiston emas azizlar.
Keyin agar uylanganlar bo'lsa, agar juda ham zo'r imkoniyat. Masalan, sizda uyingizda yosh farzandingiz bor, yo oilangiz bor, siz o'zingiz bormoqchi bo'lsangiz, ko'proq imkoniyat bor shundaylarga. Kirib, masalan, borishda maqsadingiz nima desa, prosta aylanib kelmoqchiman. Uylanganmisiz dedi, oilangiz bormi? Chunki u biladiki, siz Amerikaga qolib ketmaysiz. Nima uchun amerikaliklar anaqa gapiradi? Sizni Amerikaga qolib ketishingizdan qo'rqadi. Siz shunday bo'lishingiz kerakki, siz Amerikaga masalan 15 kunga bormoq, men 15 kunga bormoqchiman dedingizmi? Bo'ldi, siz 15 kunga keladigan darajaga shu 15 kunlik javob berishingiz kerak siz. Mana men bir hafta New Yorkda bo'laman, yesin so'rab qolsa, lekin o'zingizdan hech nima demaysiz. Bitta savol, bitta javob bo'ldi. Qancha bo'lasiz desa, 15 kun bo'laman deysiz. Qaysi shaharlarda bo'lmoqchisiz desa, New Yorkda, Washington, Miami, shunaqa deb aytishingiz mumkin. Keyin pasol shunaqangi psixologlar sizni ko'zingizga qarab turib xohlagan savolni berishi mumkin. Maktabdagi o'qituvchingizni ismini so'rashi mumkin. Ulardan bilmaysiz qanaqa savol kelib qolishini, o'sha paytda siz anaqa bo'lib qolmasligingiz kerak. Yoki masalan, siz anketa to'ldirasiz, anketa to'ldirgan paytingiz pasolga kirishda oldin anketa to'ldirasiz. O'sha anketadan xuddi o'sha narsani aytishingiz kerak siz. Keyin yana bittasi student anaqasini vizasini olsak bo'ladimi deb menga yozishdi. Albatta bo'ladi. Studentlik viza ham siz studentsiz o'qiysiz. Masalan, attestatingizni olasiz, diplomingizni olasiz. Bankda shot ochish kerak. Hozir mana juda ham bankalarimiz oson bo'lib qoldi. Oldinlari bilasiz, bankda shot ochish juda ham bir qiyin edi. Hozir oson mana 2-3 kunda ochib berishyapti. O'sha uchun iloji bo'lsa kartochka ochib olasiz. Hammamizda ham o'zimizni yoki bir qarindosh urug' qo'shningizni hech bo'lmasa puli bor, to'g'rimi? Shotingizga tashlab qo'yasiz, 4000, 5000, 6000 dollar tashlab qo'yasiz, hech nima emas. Keyin studentlar uchun iloji bo'lsa Amerikadan pregласительный yuborishsa sizlarga yaxshi bo'ladi. Chunki siz o'qiysiz, O'zbekistonda siz erta по-любому o'qishingizga qaytib kelasiz. Ular bilishadi siz qaytib kelishingizni. Prosta turist bo'lib boradiganlar siz tanishim bor deb aytmaysiz. Chunki do'stim bor, qo'shnim bor, sinfdoshim bor deysiz. Amerikaliklar o'ylaydiki, sizda qolib ketadi, do'stni yoniga qolib ketadi deb o'ylaydi. O'sha uchun siz mani hech kimim yo'q, prosta man aylanib kelmoqchiman. Man ko'rmoqchiman Amerikani. Bo'ldi, spokoyni bo'lib javob berishingiz kerak azizlar. Xullas kalom, ololmagan taqdiringizga, vizani ololmagan taqdiringizga ham siz baqirmasligingiz kerak, nervi chiqmasligi kerak, yuzingiz kulib tursin doim. Ololmagan taqdirda ham, chunki sizni anetga belgilab qo'yishi mumkin, siz bir umr Amerika vizasini ololmaydigan qilib qo'yishi mumkin. Keyin iloji boricha azizlar ko'proq kulishga harakat qiling. Yuzingiz kulib tursin, doim yuzingiz kulib tursin, chunki pasol sizga har doim qarab turmaydi, u yoqda ochirib ko'p. Siz bilan 2-3 uzoq nari borsa 5 minut vaqti ketadi. Siz qo'lingizni pechatini qo'yayotgan payt sizga qarab turadi. O'sha payt keyin kompyuterdan ko'zini uzmaydi. Har zamon bir sizga qarab qo'yishi mumkin pasol. Azizlar, men nima demoqchiman? Amerika vizasini olish qiyin emas. Siz sinab ko'ring. Siz yaxshi tayyorlaning. Yana videolar ko'ring mana rus tilida juda ham ko'p, to'g'ri, o'zbeklar hali juda kam chiqargan qanday vizani olish haqida. Lekin rus tilida juda ham ko'p qanday vizani olgan, qanaqa kiyinish kerak. Men sizlarga nima demoqchiman? Men psixologik masalani ko'tarmoqchiman sizlar. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Prosta tayyorlaning, boring, kiring, bemalol olib keta olasiz. O'zbekistonda bo'lmasangiz, boshqa davlatda bo'lsangiz ham, dokumentlarni yurgan bo'lsangiz, bemalol ola olasiz. O'zbekistonda yurgan bo'lsangiz ham olib olasiz, lekin bizda sal qiyinroq, chunki bizda juda ham talab katta. Pasolsa, Toshkentdagi pasolsa qaragan bo'lsalaringiz, 300 ta, 400 ta, 500 tagacha odam turganini ko'rganman bir kunda. Shuning uchun ham bizda berishadi, bizga ham 50%, 54% odam oladi. Lekin как будто bizga viza bermayapti degandayda, masalan 500 ta odam bir kunga kirsa, 500 ta odamga viza bermaydi-yu Amerika, to'g'rimi? Bizda shuncha odamlarimizda bizda sal o'ylashadiki, yo'q, bizda Amerika vizasini olish qiyin deb o'ylashadi. Yo'q, unaqa emas. Bizga qiyin emas, berishyapti, prosta 500 tadan 250 tasi oldi, 250 tasi olmay qoldi. Chet eldan olmoqchi bo'lsangiz, u yoqda talab ozroq. Rossiya, Turkiya, boshqa davlatlarda bo'lsangiz,
Talab ozroq, yo'qda odam 500 ta bo'lmaydi, nari borsa 20-30 ta bo'lar. 50 ta eng ko'p ochirlik bo'lsa 50 ta odam bo'lar. O'sha uchun azizlar, kiring, ko'ring, vizani oling, Xudo xohlasa Amerikada ko'rish nasib qilsin. Green karta masalasi bo'yicha green karta вообще tekin. Manga просто yozishganda aytib o'tishga qaror qildim. Green karta tekin, u lotereya bu. Lotereyaga hech qachon anaqa to'g'ri ko'chadagi lotereyadan sotib olasiz 500 ming so'mga, lekin bu bepul lotereya. Har yili 3 oktyabrdan 4 noyabrgacha o'ynalardi. Mana shu yili sal vaqti o'zgardi. Mana esimdan chiqib qoldi, 7 oktyabrdan 15 noyabrgacha mi o'ynaldi. Keyin javoblari mana 3 maymi, 5 maymi, uni ham esimdan chiqarib qoldim. 5 maydan chiqadi manimcha. Keyin bitta saytda o'ynaladi. Bitta sayt. divilateri.state.go. Mana shu saytda o'ynaladi. Azizlar, green karta tekin. Samarqand to'g'ri, bizda Samarqandda juda ham ko'pchilik ketadi. I ko'pchilik o'ylashadiki, Samarqandga borib o'ynasam chiqadi deb o'ylashadi. Men ko'pchilik ko'rdim, boshqa viloyatlardagi odamlarni ko'rdim. Sizlarda Samarqandga borib o'ynasa agar Green kartaga chiqish imkoni bor ekan. Yo'q azizlar, hech qanaqa uni farqi yo'q. Samarqandda o'ynaysizmi, Toshkent, boshqa yerda o'ynaysiz. Главное siz to'g'ri to'ldirishingiz kerak. Anketasini to'g'ri to'ldirsangiz agar rasm. Anketa to'ldirish o'zi qiyin emas, asosiysi rasm. Rasmni aytganiday qilib qo'ysangiz agar Xudo xohlasa omadingiz bo'lsa chiqib ketadi Green karta. Green karta olib Amerikaga ketsangiz juda ham zo'r, chunki siz как будто ikki davlat fuqarosi bo'lasiz. Amerikada o'qish, yashash, ishlash huquqiga ega bo'lasiz. Viza bilan borsiz, siz просто viza bilan borgansiz, oyligingiz ham son kamroq bo'ladi, lekin normal bo'ladi, yaxshi yashab keta olasiz deb ayta olaman. Shuning uchun azizlar, men nima demoqchiman, ko'p vaqtingizni oldim, ko'p gapirib yubordim. Tayyorlaning, yana videolarni ko'ring. Amerikaga posolstvoni qaytargan toping. O'sha Rossiya, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iz, Tojikiston, boshqa yer, Ukraina, Koreya, London, qayerda bo'lsangiz o'sha posolstvo qaytargan toping. Posolstvoga kirish uchun через internet to'ldiriladi. 180 dollar to'laysiz. Vaqtingiz keladi, o'sha aytgan vaqtiga, aytgan kun, aytgan soatiga tayyorlanib borasiz. Chiroyli kiyinib borganingizga ham o'sha kerakli narsa dokument dokumentingizni olasiz, iloji bo'lsa mana bunaqa telefon zajka kalit boshqa narsalar olmaysizu, o'sha faqat internetda ko'rsatilgan dokumentlaringizni olasiz, yana bir ikkita o'zizdan narsa olishingiz mumkin. Xulosa qilib aytmoqchiman azizlar, boring, kiring, tayyorlanib kiring, yaxshi tayyorlanib kiring, hayajoningiz bo'lmasin, Xudo xohlasa olib berasiz. Man javob sizlarga bilan shu. Bo'pti, o'zingizni ehtiyot qiling. Men yana video qilishga harakat qilaman sizlar uchun azizlar. Agar ozgina bo'lsa ham ko'nglingiz ko'tarilgan, nima deydi, men psixologik aytdim-ku men sizlarni. To'g'ri, men hozir sizlarga точно anaqasini aytmadim, qanaqa dokument olish kerak. Ularni siz birinchi, men sizni psixologik o'sha narsaga tayyorlashim kerak-da. Siz hozir masalan meni videomni ko'rgandan keyin ha to'g'ri deb qo'yishingiz mumkin, 2 soatdan keyin esingizdan chiqib ketishi mumkin. Yo'q. Yana qaytaraman. Hamma dokumentlaringizni tayyorlaganingizdan keyin, posolstvo borganingizdan keyin kulib turib, kuling. Kirganingizdan siz boshlang. O'sha posolstvo ko'chasidan уже mana oldiga keldingizmi, zdaniya oldiga keldingizmi? Siz уже spokoyno bo'ling, yuzingiz kulib tursin. O'zingizni spokoyno qilib kirib, chunki video namidanda u yoqdan qarab turgan bo'lishi mumkin. Ishonavering, siz уже kirdingizmi? Siz уже anaqa posollarning nimasidasiz? Balki sizni ko'rib turgandir, o'sha pechat bosadi ekan. O'sha uchun kulib tursangiz, spokoyno bo'lib turing. Siz viza olsangiz-da, olmasangiz-da sizga farqi yo'q. Shu esdan chiqmasin. Главное spokoyno. Viza bermagan taqdirga, yana aytaman, viza bermagan taqdirga ham mayli, bo'lmabdi deng. Chunki u sizni sinab ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Qani, balkim yo'q desam agar qanaqa holatga tushadi deb. Balkim sizga yo'q deb keyin pasportingiz bermay turib keyin ham berishi mumkin. Ularni siz bilmaysiz. O'sha uchun sizlar yaxshi tayyorlaning. Men sizlarga yana video qilaman. Keyingi videoga Xudo xohlasa точно qanaqa dokumentlar kerakligini aytaman hammasini. Главное siz Amerika vizasini olmoqchimisiz? Mana shuni reshat qiling. Asosiysi shu. Hammalaringizga omadlaringizni bersin. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Ota-onalaringiz baxtiga sog'-omon yuringlar. Musofirchilikda yurgan azizlarim,
O'zim ham musofirlikda yuraman. Sog'mo yurtimizga, ona yurtimizga qaytaylik, ilohim. Sog' bo'linglar.